Dostlar, 2009 yılında ishlab chiqarilgan Lacetti avtomashinasini naqdga variantga bo'lib berishga kelishib qo'ydik. Tamam, 4000 dolar verip, mana mashina bozorimizdan Lacetti avtomashinasini minib ketaveramiz dostlar. Nexia'ga so'ragan obunachilarimizga qora rangisini ham, salno rangdagisini ham ko'rsatamiz. 3000 dolar bersa, kelishaveramiz, ha? Bo'ldi. Yili nechi buni? 2009 ha? Musofirdagilarga aytaman, salom qarindoshlar. Salomlar hammaga. Kelinglar, mashina arzonlashdi. Narxi arzonmi? Mashina olamizmi? 3000 ni bersin, kelishaveramiz. Kelishaveramiz. Xo'p, bo'ldi. Mashina bundan ham arzon bo'lmadi-ku. Narxini tushirayotim. Safarda yurganda tez-tez mashina olishimda. Telefon qilsin, yo'lda qilaveramiz. Variantga chiqishi. A variantiga ham kelishaveramiz. Ekiga ham yuraveramiz, beqiga ham yuraveramiz. 2.5 3000 bersa, beraveramiz. Beraveramiz qanchaga? 3-4 ming puli borga. Kelishaveramiz. Va tarzda pul sanashaveradi. Hatto bu bunga 2.5 ming bersin. Kelishaveramiz. Kelishaveramiz. Do'stlar, barchangizga assalomu alaykum. Sizlar bilan har doimgidek Kamil Nazbek. Sizlar bilan kanalni tomosha qilmoqdasiz. Hurmatli obunachilar, akalar, juda ko'p so'raysizlar, Nazbek. Nexia 1, Nexia 2, Lacetti narxlaridan ko'proq ko'rsinglar. Obunachilarimizning fikrlarini inobatga olgan holatda bugun biz sizlarga o'sha Nexia 1, Nexia 2, Lacetti avtomobillarining video bo'limimizning ikkinchi qismida ko'rsatib o'tamiz. Qolaversa, Gentra, Nexia 3, Bolt avtomobillaridan malika so'ragan akalarimizga video bo'limini uchinchi qismda ko'rsatib o'tamiz. Albatta, bu videoni yoqadigan bo'lsa, video bo'limini boshidan bitta like bosib qo'ying, ichqorilik qilmang. Do'stlar, har doimgidek barchangizga yaxshi kayfiyat tilagan holatda bugungi video bo'limini boshlayman. O'sha kamin tarida shirin shakar akalarimiz gap yo'q, gazini bo'lsin, men birinchi, men ikkinchi qilib yozib yotibdi. Ayni shu insonlarga barchangizga kattakon rahmat aytaman. Bu paxta qo'yish emas, prosta odamni itarib qo'yishdi. Ilginmasa bo'ladi. Hurmat qilib, mana shunchalik yozibsizlar, ajonlar. Kattakon rahmat, joning nomon bo'lsin. Ichqoralarga o'sha gap dislike bosasizlarmi, like bosasizlarmi, bu sizlarning o'zingizga. Ichini qora bo'lsa, ayb bizda emas. Barchangizga yaxshi kayfiyat do'stlar, biz video rolikni boshladik. Qizil bo'ladi degan umiddaman. So'z ko'rki maqol, yigit ko'rki soqol. Sog'savdo.ru internet magazini o'z xaridorlariga bepul maskalarni taqdim qiladi. Soqolingiz, sochingiz chiqmagan bo'lsa, minoxidli vositasini 2 qo'shni olib foydalaning. Qalin bo'lib chiqmaydigan bo'lsa, pulingizni 100% qaytarib oling. Bir oy ichida olmasangiz, bir oy ichida sevinmasangiz, pulingizni 100% qaytarib olasiz. Sog'savdo.ru internet magazinida bo'yishtiradigan, simirtiradigan, ozdiradigan, press chiqaradigan, erkaklarda tushib turuvchi urologik muammolar bo'ladigan bo'lsa, hammasiga yechim bor. Qani bismillahir rohmanir rohim. Do'stlar, mana Lacetti avtomobildan so'ragan obunachilarimizga 2012 yilda ishlab chiqarilgan kraskasi toza, petnometni tushmagan ha bunga. Petnometni ham tushmagan. Shunaqa paysasi 2 ming aka buni. Ikkinchi paysasidan ko'rsatib o'tamiz. So'ragan obunachilarimiz juda ham ko'p edi. Kraskasi toza dedik. Puli qancha aka buni? Narxi 8200 kambo. 8200 kelishtirib berilaveradi. Bo'ldi. Xo'p, balonlarimiz yumshoq balon qo'yilgan. Endi diskka balon do'stlar ko'rib oling. Ha, o'zingiz nomingizda aka bu? O'zingiz nomingizda muammosi yo'q, xudo xohlasa. Xo'p. Qani bismillahir rohmanir rohim. Ichki savollarning ko'rinishi do'stlar, ona ko'tarishlarimiz elektronika, orqasi oldi. Uzun zavodskoy chexollari ko'rib turibmiz, magnitofonlari ham o'ziniki do'stlar. Xo'p, yurgan kilometrlarini hozir 172 000 km yurgan. Mexanik korobka Lacetti bar i uzuni Lacetti chexollari do'stlar. Orqonalar sanirovka qilingan do'stlar, 525 numerlari bilan mancha generalni berishadi. Yuksalik metan balonimiz bor, zapaska balonlarimiz ham mancha ana tushmagan. Choklari tiniq holatda. Do'stlar, xudo xohlasa ko'rib turganingizdek mashinalarimiz juda ham ko'p. Mana shu mashinalardan hozir sizlarga chiroyli qilib video rolik taqdim qilishga harakat qilamiz. Bismillahir rohmanir rohim. Xo'p, mana motorlarni ham ko'rib turibsizlar, ideal holatda 1.8 abrumlik motor, gidravlika, ABS i konditsionerlarimiz, metan gazimiz bor, ko'rsatdik 100 telik. Avtorasot qilmaydi aka. Bo'ldi. Telefon qilsa, narxidan kelishtirib beraveramiz. Bo'ldi. Telefon raqamingizni aytib olingchi. 97 253 78 78. Bu variantni ham beramizmi aka? Faqat naqdga.
Kilişdir belə oramız ha naqki. Xo'p bo'ldi. Tushunqlar orasizlar. Lasetti so'ragan obunachilarimizga yana bitta ko'rsatib o'tamiz do'stlar. Bunisi o'zimizning obunachilarimizdan bo'ladi. Hali olib sotarlar mashinasi emas. Sizlar o'ylashingiz mumkin, Asxon bu olib sotarlarnikini ko'rsatavermay, egalaridan ham ko'rsating deb. Talablaringiz uchun ko'rsatib o'tamiz. 2013-mi yo 2009. Ha, 2009. Bo'ldi. 2009-yilda ishlab chiqargan o'zingizning nomingizdami? O'zingizning nomingizda generalda sizda xosim muammosi bo'lmaydi. Bo'ldi. Pulini qancha atdingiz buni? Buni 7200 so'm. 7200 kelishtirib beramiz. Bo'ldi. Qanchaga beramiz aka naqsanasi? Naqsanasi kelishaveramiz. Kelishaveramiz, ha? Xo'p bo'ldi. Hali baho qilishmadi, bozor yerda bizda. Qani balonlarimiz yangi ekan, ha? Nexia balon, yumshoq balon qo'yganmiz. Kraskasi qayerda deymiz? Mana o'ng tomonda ozgina bor. 30%. Eshigida ham kirilasizmi? O'ng tomon orqa eshigida. Boshqa tomonlar toza. Xo'p bo'ldi, gap yo'q. Buni kapotini ochib qo'yincha aka bir ko'rsatinglarchi. Do'stlar, mana hozir Lacetti qatorida yuribmiz. Ko'rib turgan bo'lsanglar, xudo xolisa Lacetti so'ragan obunachilarimizga bir qator ko'proqdan ko'rsatishga harakat qilamiz. Qani bismillohir rohmanir rohim. 1.8 agumlik motor, gidravlikamiz bor, ABS tormoz, metan gaz sinovga qilingan, konditsionerlargacha ishlaydi-da. Bo'ldi, akkumulyatorlar yaxshi. Avtorasvotlari chokimi? Avtorasvot yo'q, yangi motor bo'lgan. Motor qilib bo'lgan, rasvoti yo'q-a, xudo xolasi. Hadoy to'lov bo'lgan, minilsa bo'ldi. 2009 ekan, hoch aka. Xo'p, ichki salonlarning ko'rinishi, do'stlar, avtomat korobka. Ko'rib turganingizdek, sidinalarimizga qo'shilib qilingan quyinchi mashinaning salonlari chotki. Video registratori deymizmi, signalizatsiya, quyinchi audio sistema, media tizimlar o'ziniki. Mana skorsi chaklangan, jinsini qo'yilgan, emulyator bu yerda. Xo'p, yurgani qancha edi buni aka? 349. 349 ming yurgan. Bo'ldi. Shunkeli bo'lganmi eshiklarda? Polnisi shunga qilingan. Mingan tayyorlagan ekansiz-da o'zingizga. Tonirovkalar urilgan ekan avtomobillarimizga. Xo'p. Metami bu aka? 100 talik, 90 talikmi? Xo'p bo'ldi. Zapaska balonlarimiz joyida. Quyinchi mashinaga kaltak bo'lmagan. Ishonchli mashina. Telefon qilsa kelishaveramiz aka. Bo'ldi. Telefon raqamingizni aytaveringchi. 94lik 300 45 62. Bo'ldi. Bu pul ozmos pul yetmaganligi variantisi. Ha, variant qilamiz. Qilamiz. Ana bo'lmasa, bo'ldi gap yo'q. Do'stlar, 2009-yilda ishlab chiqargan Lacetti avtomashinasini naqdga variantga bo'lib berishga kelishib qo'ydik. Telefon qilaverasizlar. Qanchasini oldindan berishsa aka? Endi oldindan 4000 bersin. 4000 ga. Tamom, 4000 dollar berib, mana mashina bozorimizdan Lacetti avtomashinasini minib ketaveramiz do'stlar. Qani do'stlar, Nexia 2 so'ragan obunachilarimizga qora rangisini ham, stalno rangdagisini ham ko'rsatib o'tamiz o'zimizning akalarimizdan do'stlar. Stalno rangdagisini ham boshlay qolamiz. Bunisini yilinchi dediz? 2009-yilda ishlab chiqarilgan. Bu kamroq yurgan bo'lgan bu, sastanasi osh tikka turibdi. 250 ming yurgan. 250 ming kilometr yurgan, ha? Bo'ldi. Kraskasi qayerda edi u? Kraskasi etibetda bor. Etibetda kraska bo'lgan, polni kraskasi yo'q. Strashnisi diqqatgani yo'q, ha? Javob. Pulich o'ka buni. Pulu 4.5 ming. 4.5 ming? Ana bo'lmasam, kelishtirib beraveramiz. Qanchaga beramiz o'ka naqsanaganda? Kelishamiz. Kelishamiz, ha? Bo'ldi. Yengil qilamiz. Yengil qilib beramiz. Oladigan insonlarga do'stlar, 2009-yildagi Nexia 2 avtomobil 4.5 ming dollardan kelishaveramiz. O'zingiz nomingizda xudo xolsa. Muammosi bo'lmaydi dokumentdan. Xo'p, balonlarimiz ham mana yaxshi. Xo'p, ichki salonlarni ko'rinishi eshiklari shunga bo'lgan buni. Eshiklari do'stlar shunga qilib qo'yilgan tayyor. Xo'p, super salon. Mana uzun zavskoy chexollari poliglar tashlangan. Orqasi oldi i sidinalarga chexollar qadab chotki. Lacetti bar, mexanik korobka, audio sistema, media tizimlari o'ziniki. Yurgan kilometrlari hozir 538 ming kilometr yurgan. 538 ming bu. Qancha yil qo'yibdi? Xo'p, mana metan gazimiz qolaversa do'stlar. Qani? Yaxshi. Qani bismillohir rohmanir rohim. 1.6 avyomlik motor, lyuks konditsioner, gidravlika, metan gazimiz bor mana.
lekin choklari ham havosi tiniq holatda. Yo'lida qilib kelishtirib beraveramiz aka bunisini. Yo'lida qilib kelishtirib beraveramiz. Telefon raqamingiz necha edi? 91lik. 340 72 75 ha 12 75 ha bo'ldi. Ozmos pul yetmaganligi uchun aka. Nasiya qilib beraveramiz. Nasiya qilib beraveramiz. Kelishamiz. Yarmini berishsinmi? Yarmidan sal o'tkazsin. Yarmidan o'tkazsin ha. 3000 dollar bersa beraveramiz. Kelishaveramiz ha. Bo'ldi. Xo'p. Qora rangidan so'ragan obunachilarimizga mashinani ko'rtirsa do'stlar вообще sasiyana shu turibdi. Kameradan qarang aka. Qanaq turibdi. Yili nechi buni? 9. 2009 ha? Ha, bu ham 2009. Umum mashinaga gap bo'lishi mumkin emas. Kraskasi qayerda deylik aka buni? Bitta 10 kirli o'sta kraskasi bor, qolgan tomonlar toza. Ha, mashinada bor xolos. Mana shu yerda kraskasi qolgan tomonlar top toza. Hech qayerda yo'q. Xo'p bo'ldi gap yo'q. Pulni qancha aytdik buni? 4800. 4800 naqsin aganga. Bo'ldi. Variant berganga kelishamiz. Kelishaveramiz. 3000 ni bir so'm kelishaveramiz. Kelishaveramiz. Xo'p bo'ldi. Mana sizlarga qulaylik do'stlar, mashina hozir yurib turibdi. Ko'rayotgan bo'lsangiz, ochib qo'yinchi. Оформление генеральный. Нотариусга kelishaveramiz, ha? Qani bismillahirrahmanirrahim. Sonuz gibrit motor. Metan gazimiz bor mana ko'rsatsizlar. Gidravlikasi, akkumulyator bor. Yaxshi beskanitsizmi? Mana. Hop. Balonlarimiz yangi. Bakovlarimiz yonar ekan, ha, mana taji. Necha gari bor? Yurgan probelar. Shunga qilingan do'stlar, ichki salonlarning ko'rinishi super salon. Chexollarimiz yaxshi, leylonim qilingan, magnitofonni o'rnatib qo'ygan do'stlar, mana ko'rishingiz mumkin. Bunday qilsak pastlaydi. Bu Braziliyaga 6 km, Braziliyaga 6 mil yurganmi? Haqiqatan yurgan. O'zini yurgani. Ana bo'lmasa. Polisi shunga qilinganmi aka bu? Polisi shunga qilingan, amerikanskiy tonirovkalarimiz. Kapronmi? Ha, kapron. Kapron, 100 lik. Xo'p. Qani chiqib ko'raylik-chi. Suv ketgan joylar yo'q ekan, ha? Zapaska bo'g'larimiz tushmagan. Xo'p, naq qiziq bo'lsa do'stlar, kelishtirib beraveramiz yana. Elektroniklarimiz bormi? Ana bo'lmasa. Bo'ldi. Telefon raqam ekranda chiqadi. 91lik aytdik. 340 12 75. Telefon qilib narxidan bemalol kelishaverasizlar do'stlar. Oqi ham bor. Bo'ldi, hozir oqini ham ko'rsatamiz. Hurmatli obunachilar, mana Nexia 2 so'ragan obunachilarimizga, bu ham hozirgi akalarimizga qaraydi. Bunisini yilinchi deylik. Bu ham 2009. 1 2 3 3da 2009 dan. Xo'p bo'ldi. Kraskasi chimmi, aka? Hozir. Kraskasi top qizi, petna tushmagan. Bo'ldi. Pulichi? Puli 5800. 5800 kelishtirib beraveramiz. Xo'p bo'ldi gap, yo'q. Yumshoq bo'lgan qo'yilgan do'stlar. Ichki salonlarni ko'rinishi, ko'rib turganingizdek, super salon. Salondan chiqqan bir kishi bundan qo'l mukol bo'lmagan. Shu spravka. Bo'ldi gapi, servis kinishka kitoblarimiz hammasi bor. Mana ishamiz seni. Ko'rib turganingizdek, yurgani qancha ekan buni? 248 000 km. Audio sistema do'stlar, media tizimlari o'ziniki, mexanik korobka, Lacetti chexol ko'rib turganingizdek, salondan olingan, bir qo'l minilgan. Shunaqasidan so'raganlar bor edi, maxsus. Oto bagaj nima bo'lsa, nomerni otdi. 302 nomer. Bo'ldi. Xo'p, 100 lik kapron ekan, ha? Bo'ldi. Ha, bunisi lekin anidan ko'ra o'ta tiniqroq ekan. Telefon qilsa, kelishtirib beraveramiz. Bo'ldi gap yo'q. Telefon raqami aytdik do'stlar, ekranda chiqadi. Telefon qilib kelishaverasizlar. Varianti necha? Varianti kelishaveradi. Kelishamiz. Har doim kelsa. Kitchi uğradı meşeyden minip. Kitchi uğradı. Taka, kul taşak koyak ya. Bozorunu gülsün. Dostlar, 2007 yılda işlep çıkartırken Nexia 1 sorugan abonatçılarımızga bana maksus kursatı botamız. Hafta maşinanın ses yanası yaşı kolatta abonatçılarım soruşkandı. Maksus buladı. Kraskes kartı dediğiniz okey bunu? Kraskes bitti detaylı. Bitti detaylı kaçtı mı onda?
Maşin oldu kırılı olsun. Bitti oldu kırılı usta kraskası var. Koyan tamolları toza. Ho balolarımız yumuşak balolla koyulgen dostlar maşinaga. Çünkü sıçı. Çünkü kılınmagan. İçki salonlarını kurunuşu kurtulup sile super salon. O yokta ege lil onun kılınken. Hem de hemen de çekollarını kigizip koyganımız maşinaga. 235.932 kilometre yürgen. Audi sistemi magnetofonları koyulgen kurtulup sile. Mekanik korobka dostlar. Orkası. Oldu manca oştuşkilik. Şey bu arkasını açmadı ya bu. Kelt kaçadı mı? Hobu. Pulunu kaç attınız bunu? Pulunu. 5000. İyi. Orada orada attınız ha. Kemi bor kilişe vuramız. Hop. 5000 dolar kiliştirip bir işe vuradı dostlar. Sot değil mi? Hizmet olanını kuzatamam. Ooo, sonu sıram biliyor. Lüks kondisyoner, Atlanta akımlatorları, hidravlika. Bana metan gazımız, yüzdelik bu işkere kondisyonerleri anca işliydi. Hop. Narkı makul kegen bosa, telefon rakamlarımız ekranda çıkadı. Telefon kılıp, narkıdan kilişe orası. Hop, yaplaşayımız, hop. Yaplaşa orayım. Telefon rakamınız neçiydi? 94'lik. 94'lik. 98-81-32. Bu oldu. Variant kaç kişi? Ha variantı yiyelim, kilişe vereyim. Kilişe vereyim. İyi yiyelim, bir öğrenimiz, bir yiyelim, bir öğrenimiz. İki yarım, bir üç bin verirse, bir öğrenimiz. Neyse ikisi uğrayan abonatçılarımız. 2014 yılında işler çıkartırken dostlar kursu otamız. Burası hem akıya karaydı. Kraskası kalpte değilik. Kaput kırılı olsun. Kaput kırılı olsun da içi götmeyen, sıraşlı kalteleri bulmayan. Bu oldu kalp yok. Pul içi bunu? 5800. Kilişemiz ha bu. Bu haması atladığın narkları dostlar. Uzunluğu soru olabilirsiniz. Sonuç hibrit motor, metan gaz, sunofke kılıngan. Bana hidravlikamız, akımlatorlarımız yenge. Durdurup sile. İyi maşin adam ana. Çok zor yani havasını kol attı. 2014. Hop, yumuşak balon. Balonlar hala yengeyken, durdurup sile. İçki salonlarını kurunuşu. Prastoy salon dostlar. Çekolla kılıngan, lilonu kılıngan dostlar kurtulumuz. Skorus rıçak, magnetofon ve avdi sistemaları. Yürgen uzunumuz kurup koyamız. 178.576 kilometre yürgen. Hani yüzdelik metanımız bor. Zapaska balonları düşmeyen bana maşinanın çöküleri havası yakışık olattı. Kuyunca hama kulaylıkları bor. Variant değilsiz mi, nak değilsiz mi, bulup bir iş. Bir otomanda ben neksiyem, bunu siyem. Akiye karaydı, telefon kılıp kilişe orası da dostlar. Telefon rakamlarımız ekranda çıkadı. Bir oramız kançıge, 3-4 mipülü borge. Kilişe oramız.